Davom etamiz. O'zbekistonda ilk bora qishloq xo'jaligi sohasida joriy etish uchun taklif etilayotgan ilmiy va innovatsion ishlanmalar ko'rgazmasi tashkil etilmoqda. Ayni daqiqalarda Innovatsion rivojlanish vazirligida oddiy aholi, olim va tadbirkorlar uchun foydali hamda samarali bo'lishi kutilayotgan mazkur ko'rgazma o'z ishini boshlayapti. Biz hozir tadbirni yaqindan kuzatayotgan hamkasbimiz Muqaddam Alimardonova bilan jonli efir orqali to'g'ridan-to'g'ri bog'lanamiz. Muqaddam, marhamat, efirdasiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Bugundan boshlab innovatsion rivojlanish vazirligida aynan qishloq xo'jaligi sohasida tijoratlashtirilgan ilmiy ishlanmalar ko'rgazmasi o'z ishini boshladi. Bu ko'rgazma 3 kun davomida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan va bu yerda 203 dan ortiq ilmiy ishlanmalar taqdim etilyapti. Mazkur taqdimotda olimlar, qishloq xo'jaligi sohasi vakillari, klasterlar rahbarlari va umuman qishloq xo'jaligida ilmiy ishlanmalarga qiziqishi bo'lgan barcha yurtdoshlarimiz ishtirok etishmoqda. Biz hozir mana bu urug'chilik pavilyonidamiz. Ko'rib turibsiz, bu yerda qovunning, mahalliy qovunlarning 120 navdan ortig'i taqdim etilyapti. Hozir biz ushbu pavilyon haqida qolaversa, ko'rgazmaning asosiy maqsadi nimalardan iborat? Bu haqda Innovatsion rivojlanish vazirligi bo'lim boshlig'i Jamoliddin Boboxonov bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jamoliddin aka, mana shu tadbirdan ko'zlangan maqsad nima? Umuman qancha qishloq xo'jaligi sohasidagi vakillarni qamrab oldi? Hozirgi bu ko'rgazma desak, menimcha sal aniq bo'ladi. Bu asosiy taqdimoti, ya'ni bizani ilm fanni salohiyatini taqdimoti. Umuman asosiy maqsadimiz bu ilm fan bilan ishlab chiqarish qishloq xo'jalik korxonalarini, klasterlarini integratsiyasini bog'lab berish. Bizani innovatsion rivojlanish vazirligining asosiy maqsadi nima? Shu ilmiy ishlanmalarni hammasini integratsiyasi joriy etilishini bog'lab berish bizda. Misol uchun mana hozir ko'rib turganingizdek, eksportbop mana zar g'olibi degan qovun turibdi. Bu qovun asosiy eksport salohiyati juda katta. Ko'rib turganingizdek, shu yerda 120 dan ortiq qovun navi bor. Lekin bu qovunning navi misol uchun mana klaster kelib qiziqadi yoki boshqa bir fermerlar qiziqadi. Innovatsion rivojlanish vazirligi urug'chiligiga misol uchun bo'lsa, misol uchun bu yilga 30 tonna, 40 tonna, 50 tonna urug'chilik bo'ladigan bo'lsa, bularga misol uchun sabzavot qoliz ekinlari kartoshka ilmiy tadqiqot institutiga pul ajratib, buni ta'minlab berib, o'shanda oluvchi ham, ya'ni tarmoq o'zini zakazini beradi. Buyurtmasini beradi. Buyurtmasini bergan mutaxassislarimiz ishlab chiqargan mahalliy qovun navi. Mahalliy qovun navi bo'lib, ya'ni ertaga asosiy maqsadimiz nima? Bizani ilm fan shuncha turdi, turish kerak emas. Hozir masalan davlatimiz rahbarlari tomonidan ham juda katta ahamiyat berilyapti ilm fanga. Bu ilm fan ertaga iqtisodiyotga ham ishlash kerak. Umuman iqtisodiyotga ishlab, o'sha ertaga samarasini berish kerak. Asosiy maqsadimiz shu bizani. Demak, 203 dan ortiq bugun taqdim etilayotgan loyihalarning hammasi ana shu ilm fanni aynan sohalarga ishlab chiqarish tarmoqlariga tatbiq etish. Asosiy maqsadimiz shu integratsiyasini va tatbiq etishni. Misol uchun hozir qanaqa bo'ladi? Olim o'z yo'lida yuribdi, tarmoq o'z yo'lida yuribdi. Bizani maqsadimiz shuni ikkalasini bog'lab berish. Misol uchun mana bu yerda o'zingiz ko'rganingizdek faqat poliz ekinlaridan, sabzavotchilik ekinlaridan boshqa mana quyonchilik turibdi. O'zingiz ko'rayotganingizdek, misol uchun boshqa mana bir bug'doy yangi navlari, limonlarni va umuman ekinlarni, olmalarni, hamma mevalarni yangi navlari bor. Bular misol uchun shu yaratilgan ertaga shu eksport salohiyatimizga, boshqamizga, foydamizga, respublikamizga katta bir foyda keltirish kerak. Qaysi ma'nodaki, bu oddiy ko'rgazma bo'lib, ko'rgazmani qanaqa o'tadi? O'tdi, ketdi, bo'ldi. Yo'q, unaqa bo'lishi kerak emas. Ertaga shu klastermi, tadbirkormi, fermermi shundan bir foydalanib yoki shuni bir ilmni pulga aylantirishimiz kerakda biz. Asosiy maqsadimiz shu. Bu hozir mana birinchi ilk bor O'zbekistonda shu qishloq xo'jaligi bo'yicha qo'yapti. Bundan keyin keyingisi bu tibbiyot sohasida va farmatsevtika sohasida bo'ladi. O'zingiz ko'ryapsiz, hozirgi pandemiya sharoitida, COVID-19 sharoitida tibbiyot sohasida keyingisi va Innovatsion rivojlanish vazirligi shuni rejalashtirilganki, har oyda yangi bir tarmoq bilan shu integratsiyani bog'lab berish. Ertaga misol uchun shu bog'lab berish, agar shu ish bo'lmasa 50%ga yetsa, bu juda katta yutuq bo'ladi. Ya'ni bizani ishlanmalarimiz davlat tomonidan ajratilgan mablag'lar ertaga iqtisodiyotga soliqlar va regeneratsiya orqali qaytib keladi o'zi.
Demak, ko'rib turibmiz, hozir taqdimotlar juda ham qizg'in. Bu yerda o'zaro istiqbolli hamkorliklar ham rejalashtirilgan. 3 kun davom etadi dedik tadbir. Mana shu taqdimotlar jarayonida yana qanday qiziqarli tadbirlar yoki ahamiyatli, foydali bo'lgan tadbirlar o'tkazilishi ko'zda tutilgan? Misol uchun mana qanaqa tadbirlar bo'ladi? Bu yerda bundan tashqari mana yangi mahsulotlarni, yangi navlarni olib kelgan. Ya'ni shu fermerlarga taqdimot qilib, buni ko'rsatib, ertaga mana eksportbobligi boshqasi qaysi navdan afzalligi yoki boshqalari bundan tashqari misol uchun o'sha ko'chada ham mana texnikalar bor. Ertaga shu buni import qilmasdan boshqa davlatlardan balki o'zimizda ham ishlab chiqarilayotgan ishtoq qo'llash sohasida shu ishlanmalarni joriy etib rivojlantirish juda katta rol o'ynaydi bu yerda bizda. Jamoliddin aka, ma'lumotlaringiz uchun sizga rahmat. Ish faoliyatingizga omad tilaymiz. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, 16-18 sentyabr kuni o'tkazilishi rejalashtirilgan mana shu taqdimot o'z ishini boshladi va bu yerda juda ham foydali hali pavilyonlar bo'yicha biz o'rganishlarimizni davom ettiramiz va keyingi soatlarda aynan ana shu pavilyonlardagi ilmiy ishlanmalar bilan sizni yaqindan tanishtirib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Ilk bor o'tkazilayotgan ko'rgazma haqidagi tafsilotlar uchun hamkasbimizga minnatdorlik bildiramiz. Dasturimiz esa davom etadi.